Ой, привет, салам бердик, hurmatli YouTube Doktor İşçanov kanalımız abunachilari, komandirler, xonimlar va janoblar, Yapon meditsinasidan, şu Yaponiyadan bir narsa bütün o'sha tomonlarga tarqaganda e'tibor berib qaragan bo'lsangiz, kinolarida o'shining kinosidan misol uchun aytaylik, biron bir jahldorlik situatsiyasi yoki biron bir qayg'uga soladigan yangilikni eshitgan paytida "Ha!" deb qo'yadi. Ayollari ham, erkaklari ham. E'tibor berganmisiz? Bu odamni ichki kasalliklardan, ayniqsa ichki saraton, rak kasalliklaridan saqlash uchun, qayg'uni ichkari yutmasdan chiqarib tashlash foyda berganligi uchun qilinadigan jarayon. "Ajoqoyda ko'adi!" deb o'radi-ku. To'g'rimi? E'tibor bergan bo'lsangiz yoki shunga o'xshash seriallarida, o'sha tomonlarni kinolarida er-xotin urushib tursa, ayoli erkakiga qarab bir nimalarni gapirib yotsa, baqirib yotsa, yer shunaq "Ha!" deb qo'yadi-da, bitta yana gaplashib davom qilaveradi. Keyin eri ayoliga "Sen unaqasan, bunaqasan, semirib qolding, u bu ko'p yeysan, yotaverma" deganda "Ha!" deb qo'yadi-da, yana javob berib ketaveradi. Mana shular o'zi ham odamni ichki kasallikdan, ichki ruhiy buzilish natijasida, stress natijasida yuzaga keladigan turli salomatlikni buzilish jarayonlarini oldini oladi. O'shining kinolarida ham "G'ajola g'on qon" degan paytida "Ha!" deb bitta ichki yomon negativ energiyani chiqarib yuboradi-da, ketaveradi keyin dalshi. Yoki bo'lmasam qish san'atasida. Shundoq bitta yig'lab oladi, bo'ldi, yengil tortib dalshi ketaveradi. Mana bu yuzi emotsiyasini bujmaytirib zaddi qilib o'tirmaydi. "Ha!" deb qo'yadi, всё. "Vaja!" deb qo'yadi-da, dalshi period. Hayot sinovlariga shunday qilib bardosh berib ketaveradi. Sizlar ham bunday emotsional holatlarni o'rgansangiz, ichki kuchingizni, ichki negativ holatlaringizni shunday tartibda chiqarib tashlasangiz, anchagidan o'zingizga shifo tomonlarini olib kelgan bo'lardingiz. Shunday ekan, keyingi lavhalarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Hayır, aman bo'ling. Paka. Endi hurmatli tomoshabin, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiringchi. Siz e'tibor berib, shu jarayonlarini Koreys, Xitoy, Yapon kinolarida, seriallarida ana shunday emotsional holatiga, "Ha!" deb yuboradigan vaziyatiga nazar solganmisiz? Ilg'ab ololganmisiz shu joylarini? Yotgan bemorlarga, yotgan bemorlarga xalaqit berdi. Mana siz bosh qanchilik? Shu narsa to'g'rimi, nima deb o'ylaysiz? Sharoit kunduzgi stansiyalaringiz yo'qmi?